Mamlakatimizin savdo sanoat, ishlab chiqarish, logistika, axborot va farmatsevtika bozoriga so'nggi yillarda jahonning yetakchi korxonalari katta qiziqish bildirishmoqda. Birgina Olmaliq kom metallurgiya kombinati zo'rligi jamiyatiga bu yilning o'zida Germaniya, Finlandiya, Janubiy Koreyaning yirik ishlab chiqarish kompaniyalari vakillari kelib, ikki tomonlama hamkorlikka yo'l ochishdi. Kuni kecha esa kombinatga Birlashgan Arab Amirliklarining ADQ Holding kompaniyasining investitsiyalar bo'yicha katta menejeri Ryan Freeman tashrif buyurdi. Ma'lumot o'rinda ADQ yaqin sharq mintaqasidagi eng yirik holding kompaniyalardan biri bo'lib, Abu Dabi neft bilan bog'liq bo'lmagan iqtisodiyotning asosiy tarmoqlarini qamrab oluvchi yirik korxonalarning turli portfeliga ega. Kompaniyaning aksiyadori Abu Dabi amirligi hukumati hisoblanadi. Tashrif davomida Ryan Freeman mega loyiha sifatida e'tirof etilayotgan yoshlik bir koni, mis boyitish fabrikasi hamda mis eritish zavodining ishlab chiqarish jarayonlari bilan yaqindan tanishdi. Bundan tashqari u kombinatning tarixi, quvvati, olib borilayotgan modernizatsiya ishlari, raqamlashtirish borasidagi yutuqlar, ishchi xodimlarga yaratilgan munosib mehnat sharoitlari to'g'risidagi ma'lumotlarga ega bo'ldi. O'zaro muloqot chog'ida hamkorlikni kengaytirish, soha xodimlari malakalarini oshirish hamda Olmaliq kom metallurgiya kombinati va ADQ holdingi o'rtasida manfaatli va istiqbolli yo'nalishlar yuzasidan muzokaralar olib borildi. Muxtasar aytganda, xalqaro munosabatlar taraqqiyotning muhim omili hisoblanadi. Bu kabi uchrashuvlar esa nafaqat hamkorlikni, balki do'stlik aloqalarini ham mustahkamlaydi.